Manimcha zo'r. Sen ham to'yga ketyapsanmi? Ha. Qani kiyimlarni ertalabki? Kiyimlarim kir bo'lib ketdi, yuvib qo'ying. Endi xo'jayinni kirlarini yuvib qo'yamiz. Bugun shunisida yuvib ko'ramiz. O'sha Timsonni bugun sizlar bilan ishlatib ko'ramiz. Розовый konditsioneri, отбеливающийsi, bu yoqda hid beruvchisi. Mana shunaqa granulada bo'ladi. И bunisida farqi hidida, bu розовыйsi kiringlarni oppoq, hidli, dog'larini yo'q qilib, zo'r qilib beradi. Narxi ham бюджетный. Buni rangli kiyimlarga solamiz. Bitta o'zi 7 kilo стиркаga yetadi. Bu Timson S порошокlarini menga yoqqan tarafi, idishni tashlab yubormasdan bemalol порошокinglarni, жидкийlarni, konditsioneringlarni solib qo'ysanglar bo'ladi. Zo'ru.